Ushbu loyiha Xalq banki, Izboskan universal BXM hamda Andijon viloyati Izboskan tumani Urganchi MFYS 177-konturda amalga oshirildi. Bu yer maydoniga lavanda dorivor o'simliklari ekilgan. Yer maydonimiz 15 gektardan iborat. Yer maydonimiz katta yo'l bo'yida joylashgan bo'lib, bir tomoni tutzor, ikkinchi tomoni terakzor bilan o'ralgan. Yer maydonimiz uzunligi 528 metr, eni 376 metrni tashkil etadi. Bu yerga lavanda oil o'simliklari mas'uliyati cheklangan jamiyat biriktirilgan. Yer maydonimiz 100 ta lotga bo'lib berilgan. Har bir lotimiz 15 sotidan iborat. Lavanda dorivor o'simligimiz so'nggi texnologiya asosida ekilgan. Bu yerga har haftada sug'orish va dorilash ishlari o'z vaqtida bajarilib kelinmoqda.